Hammangni bitta bitta uyg'otishim kerakmi? Maktabga kech qolasan, tur, kuchak. Mana ko'r. Pichoq qani, pichoq? Bitta bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana shu yerda manga Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq taydi paroxodining kema jurnali. 5 fevral. Choyingni ich hammang. Sekin ey. To'kasan hozir. To'kildi. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Man nima qildim? Manga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Ma, toza bo'ldi, kiy, tez tez bo'l. Man bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona. Qara, Shohruxlikka o'xshadimmi? Ma, mana bostirib kiyib yurgin, tushundingmi? Shamollasang ukol-doriga pul yo'q, tezlashlaring. Ey, labingni o'chir, ey, o'lasan. Hech narsa surmadim, o'zi shunaqa. Ma, Ustoz remont pulini ham olib ketayotdilar. Chop, ertaga olasan. Uydan nashat olib chiqdim, maktabga borib maqtanib ichamiz. Manga ham berasan, ketdik ha. Qara, puling ko'paytirib beray, mana ikkita olib, mana uchta berdim. Aldama. Yoshlik sani o'ylamagan kan. Ey, o'lay, tanlamay o'tir bir pas. Bo'ldi, ko'zimga go'p kirdi. Seni kerak tez yechib bol. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Aqllilik qilasan, manga yag'i. Qochma, bu yoqqa kel. Ketdik, onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi. Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kiyinma bo'ladi? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'lay, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana men bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'lay, o'lay. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashsat. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti u. Podaringni. Yoshlik sani o'ylamagan kan. Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytganman sen kuchuklarga. Ma, ma, ma qizim. Mengachi? Senga kulchani yopib qo'yganman. Onam ko'rmayaptilarmi? Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi yoqqalik. Ma, bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayerga qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga borib qo'ysang, issichasan shuni. Yemata. Shuni oldirganing. Men senga nima degandim? Folbox bu. Yaxshilikcha ki, agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pajarangga la'nat seni. Yiqilmay ursin. Bitta ignay topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? Bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? Bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay, tumshug'in tagidagini. Mana uni mashiqiy. Hozir yo'q edi ana shu shir. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni yoqib ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin, bizaga ham qol. Ma. Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Ichma aka. Qopqog'ini bering. Bu issiq. Yoshlik sani o'ylamagan kan. Onasini emadi hozir, tor. Hay, o'zi yechilib ketibdi-da. Bitta buzog'ni eplolmaydi. Ho'kiz. Aka tezroq, tezroq, hay. O'ngga, o'ngga. Hozir aravaga bir narsa bo'ladi, keyin men senlarni bir narsa qilaman. Ey, yana ozgina bura. Bo'ldimi? Ha, pishilyapti. Ha, to'xta. Orqaga. Orqaga qayta. Hozir. Oyna uzoq o'xshab sig'mayapsan-da. Ona, mana bu o'g'lingizga qarang. Menga qaralaring. Tog'angni o'g'li keldi, birga Qo'llaring go'shtingda yemasdan bo'ptimi? Qo'shil, bacham. Qalaysizlar? Kiya. Qo'yasan. Mana. San bilan qilmay, ket. Tomiringdan oqadi sadoqat, vafo qoni. Dangasa, dangasa, turishini qara buni. Qiyinmi? Qiyinmi shu? Aralashmang, o'zim qilyapman-ku mana. Dong'illama, gap qaytarma, tiling kesib olaman. Ovoz ishlaydi bu. E, ketdik, ey, xolamdan sartaroshga deb pul olamiz, kampirxonaga ketamiz. Bor, so'ra, qani, so'ra. Ana, sartaroshga pul ekalon bo'ldi-da. Kerak emas sizlarga. Bu yoqqa yurda, sen pomchik eshib yursam, sen mana bu yerda. Mana u nima palas? Man bilmayman, man qilganim yo'q uni. Kim qildi unda? Qo'shni kelib supurib ketmagandi shuni tagiga. Ona, man katta bo'lsam sizga Xonsaroydan uy olib beraman. Voy bola. Nimani sindirding? Qizil piyolachani. Nimaga sindirasan piyolani, kuchi? Zaldor usta sud bekor eshitdi-da bu. Ye, devona. Ana bu tepdi. Bu yoqqa kel! Yoshlik sani o'ylamagan kim. O bitliqi, krossovkamni yesh, ming marta aytganman kiyma deb. Bolaga qarab kerak, beraman shu sassiq patinkangni. Bu yoqqa kiy dedim. E, mani maykam kim kiydi? Mana, shumi futbolka? Просто seni futbolkang kengda, katta dovcha terishga zo'r aka. Yecha ustingdan. Ay, yechaman. Hey! Mandan kiyim ko'rmadilaringmi? Dildora aka, yangi koptaga yasadim, o'ynaymiz. Bor, yo'qol, vaqtim yo'q mani. Shkopda yo'q, oyog'imda yo'q. Солнышко, носки. E, man hozir sassiq narsaga hech kim o'ynagani yo'q. Kuchga kerakmi u? Nimasi sassu? Ey Shahlo, nimaga tuflimni orqasini bosib kiyapsan? Akillama, choylamlab kelay, beraman shu qiyshiq tuflingni. Hali shunaqami? Bemalol bosib kiyaver. Shu seniki. Mana. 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 E, qo'shni, ketmonlaringiz kerak edi, qo'shni. Mana. Mana qanday? Yoqyaptimi? Ya, astag'firullah. Ya, tavba, tavba. Yo, Rajab tog'a, siz noto'g'ri tushundingiz. E, kim o? Kim uraman? Uraman. Aka, bitta ko'ylaklardan berib turinglar, maktabga sahna ko'rinishi kerak edi. Mana bo'lar ekan odam qo'shib so'rasa. Ha, bor, olib kel. Сию минуту. Солнышко, yangi kolleksiyadan. Olib kel. Mana. Ma. Rahmat, aka. Man ko'ylagingni, rahmat. Arzimaydi. Nima qildingiz buni, Солнышко? Sahna ko'rinishi kerak dedim-ku, maktabda shum bilan o'ynadim-da, ana tuxumni yoradi boshiga. O'sha joyi. Ах ты тупой, bu yoqqa kel. Rosa qo'rqib ketdim. Qo'shni qishloq bilan 9 ga 11 futbol o'ynaymiz. Tushunyapsanmi? Sen himoyada turasan. Men hujumda. Yo'q, man вратарь Ey. bo'lay. E, ketdingga qoq, e. Tushunmadim, meni sportivkammi? Yo'q, aka, mani sportivkam bu. Lekin manikiga o'xshamaydi. Sen bitliqi jonimga tegding. To'xta. Kiyma ikkinchi sportivkammi? Ketdam dabdalasi chiqib ket, kiyma boshqa. Yaxshi qoling, krossovka. Yo'qollaring, ollaring, tiqib kiyimlaringni bitib o'tadi, aytib qo'yay, chala bosib ket hammang. Shahlo, to'xta, yana oyoq kiyimim kiydingmi? A, bitta oyoq kiyimga shunchami? Singlim, kiysang kiyaver, просто oyog'im terlaydi. Ha, oyog'ing terlaydimi? Unda mana senga, aka, ekodiray. Oyog'ingni yaxshilab yuvib, quruq oyog'ingga sepgin, 7 kun umuman terlatmaydi. Agar kuchli terlasang, bunisidan sep, o'rtacha terlasa, bunisidan sep. Qani братишка? Ma. Любой aptekadan kirib so'rasang bo'ladi. Ha, amaki, keling, tinchlikmi? Ha, sigirlarimiz kecha kiyimni olgandi, maragacha bor edi bitta. Shu berish niyati bormi, yo'qmi uni? Nima qilishim kerak? Kiyimlarni yechib oldinglar-ku. Endi amaki, singlim sal sho'xda. Qani, keling ichkariga. Ey, yiqil. Keling. Keling endi. Hay, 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 ko'p seporyapsiz. Kelin, menga qarang, mana. Kaftingizni 75%ini suvga tiqib, to'rtta barmog'ida birlashtirib, suvni olib, chiqishiga 0,2 sekund qolganida chochib olasiz. Tushundingizmi? 8-sinf fizika, shuni ham bilmaysizmi? Kelin, qilolmayapsiz-da, sariq oqarlashib ketish kerak. Mana, mana bunday qiladi. Qarang, qanaqa zo'r. Voy oyijon, shunaqa zo'rsiz, hamma narsani bilasiz, yomon pazandasizda. Yog'ni qizdiring, o'zim pishiraman. Qilolmayapsiz. Qilyapsiz-da, kelin, qarang, qalin bo'lib ketyapti. Men bundan ko'ra po'chog'ini yesa ko'proq kartoshka yegan bo'lamiz. Bering bu yoqqa. Uzr, oyijon, faqat jahlingiz chiqmasin, xijolatdaman, hech eplolmayapman-da. Yo, mayli, men ham kelinlik paytim sizdek bo'lgan, o'rganib ketasiz. Ha! Kelar, mana ko'rdingiz, hamma joylarni artib bo'ldim, changlarni artdim, vannalarni ko'p qilib yuvdim, hojatxonalarni cho'tkalar bilan ishqalab oppoq qilib yuvib qo'ydim. Voy, oyijon, kechiring, hech ham sizga mos kelin bo'lolmayapman. A, bo'ldi, o'ylamang, men ham kelinlik paytim shunaqa bo'lganman, o'rganib ketasiz. Boring, siz serialingizni ko'ring, men bitta ovqatcha olsay qani. Dunyo shunchalar qimmatmi yoki arzonmi yoki оптом mi? Dugonajon, qaynoning bo'latyaptimi? Bu ish qilishni umuman bilmayman deb hamma ishni o'zlariga полный qildirib yotma. Antaliya, Bodrum kurort bo'lib yotibdi. Toshbaqani tuxumidan spagetti qilib keling. Qanaqa qilinadi, oyijon? O'g'lim, nomeri nechi edi? Ha, bo'pti, qilib kelaman. Tezlashing, ужин ga sakkiz oyoqdan shashlik yeyman. Daraxtga osilma, maymunlar! Oftobda turganini yema, отравление bo'lasan. Konfetmi? Ketdik, yeymiz. Mehmonga u joyiga qo'y. Man senga yemak bu joyga qo'y. Man buni suvga solib qo'y, yaxtay bo'lsin, keyin qo'qamiz. Buni ham. Molga ham qolsin. Qizilchasi bor mana. Oyda yegan to'q, kunda yegan so'q. Shu seniki, sekinroq ye. Ana zo'r bo'ldi-da. Yet. Tuya chaqildim-da. Yangi qilib bering. Ey, teshiladi. Kecha shuni yangi tikdim. Yemitilar. San ikkalang barvaqtroq yot, buni ertaga mol bozorga chiqarib sotamiz. Tepaga tushmasin yana. Ha, olaver shuni. Sen uyda o'tir, salqin keladi. Onang bechora tashqarida ishlasin, ha? Hamma joyi shoxona bo'lmas, bo'yda qiz yo'q. Yeval jirtillar. Amana qilyapman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama, mashina oldiga tiqib qo'yma, do'ng'illama dedi. Arasida o'tamizmi? Ketdikmi? Ketdik. Ko'rpachalarni yiqitasan hozir. Qayt. Ha, nimaga onam nima? Men bozorga ketyapman. Shovqin qilmasdan go'shtlarni yemay o'tirish, tushundingmi? Bizani ham olib keting. Ha, bo'l, oldimga tush. Lekin мороженое olib ber, жвачка olib ber desalaring, yirtaman. Leonardo Home. Ona, qayerga keldik? Ko'kshi darvozadagi Bagima 00 2ga. Patarlama, patarlama. Singlim, mana shu ikkala komplekt Bagimani 69 dollardanmi? Ona, mamalar 89 dollardan ekan. Ha, qilib qo'y joyiga. Ona, ana bular 99 dollardan ekan. Voy, bunaqasi umuman bo'lmagan bola. Ona, mana ona. Sen qochgin. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ye, qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma bola, hozir bankani kallangni tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yopamiz. Ha. Onam yuboradilar, bankaga paykonlarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Ushlagin. Ona, shunday ursak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, yaxshilab qo'yib qo'yinglar, issiq o'tmaydi, maza qilasizlar bitta. Ona, hamsiyamiz bachasi. Bonka paykon so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yopamiz. Bibi. Berdingmi? Berdingmi, kuchak? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Uziladi hozir. Maza qilib cho'milamiz unga. Давай. Ey, men san sotdim, balonni olib kelay. Ha, hozir. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan, a? Ona! Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Aya, bu qanaqa xolodilnik? Bu Volna xolodilnigi, bolam. O'zbekiston hamda chet el hamkorligida ishlab chiqarilgan milliy brend. Eng zo'ri O'zbekiston iqlimiga moslashtirilgan. Undan ham zo'ri, hozir aksiya ketyapti. Volna xolodilligini sotib olsa, mashina yutib olishi mumkin. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Men senga tegma dedim. Yoshlik sani o'ylamagan kim.